nafaqa yoshiga yetgan ayol bo'lsam-da, halol ishlab turgan bo'lsam-da shunchalik qo'rqib, seskandim. Assalomu alaykum do'stlar, bratlar, aka-ukalar. Xullas, hozir mana bu qo'ygan videomdan keyin meni Telegramga bir opadan video xat keldi. Shu video haqida shu videoni sizlarga qo'yib bermoqchiman. Ko'pchilik meni noto'g'ri tushundi. Shunda O'zbekistonni sharmanda qilyapsan deb, ne to'ka berga O'zbekiston jamiki mo'min musulmonlarni bir salgina nima deydi? Shu narsaga bir qaratmoqchi edim. Keyin fond masalasi keladigan bo'lsak, fondni o'zlarining xohishlariga qaraganda shu fond ochmaymiz. Menga nima deydi, 1 so'm 1 rubl taylaydimi yo'qmi, 1 hafta meni garant qiladi, shu chekini ko'rsat, boshqasini ko'rsat deb. Keyin YouTube'dan pul ishlayapsan, prosmotr yig'ayapsan deganlarga, prosmotr yig'moqchi bo'lsam, biron kishiga konkretni ответimni qilib, prosmotrimni yig'ayverar edim. Yana nima aytmoqchiman sizlarga? Oddiy obunachiman, blogger emasman. Bironta videomga qo'li men blogerman degan gapni ishlatganim yo'q. Так что videoni ko'ringlar, o'zlaring xulosalaringni kommentariyaga yozib qoldiringlar. Avvalambor, assalomu alaykum. Musofirda yurgan vatandoshlar, sog'-salomat hamma uylariga borib yiqqan terganlarga yaxshi to'ylarni o'tkazishlik, yaxshi uylarni solishlik. Xullas, nimaki orzu niyatlari bo'lsa, shularni amalga oshirishlik nasib etsin. Men musofirda yurgan yurtdoshlarim qatorida YouTube kanalida ko'rsatilayotgan yangiliklarni kuzatib boraman. Blogger yigitlarimiz, blogger ukalarimizni tayyorlayotgan yaxshi xabarlaridan, yomon xabarlardan, yaxshi ko'rsatuvlardan, yomon ko'rsatuvlarni hammasini men ham kuzatib boraman. Shu jumladan ukamiz Nasim Xolovni ham ko'rsatayotgan video lavhalarini chin ko'ngildan kuzatib boraman. Mana yaqinda Nasim Xolovni mana shu chet elda yurib, ya'ni musofirchilikda yurib, yomon yo'llarga kirgan qizlarimiz haqida ko'rsatuvini ko'rdim. To'g'risini aytganda juda ham qattiq ta'sirlanib ketdim. O'sha qizlarni oldiga borganligini ko'rib, o'sha qizlarimizni ushlab, ularni sochlarini qirqishdi. Qizlarni holatini ko'rib, to'g'risini aytsam, bir ona sifatida, bir ayol sifatida juda ham qattiq tushkunlikka tushdim. Shunchalik qo'rqdimki, xuddi yonimda shular turganday, yonimda shu bolalar meni oldimda shu qizlar shuni ushlab turganday holatda o'zimni his qildim. Va shunday demoqchimanki, bu eng yomon holat. Shu holatga tushgan qizlarimizga bir og'iz ona sifatidanmi qabul qilsa, bir opa sifatidanmi aytmoqchimanki, qizlarjon, bu eng yomon yo'l. Siz tanlagan, siz kirib qolgan bu ko'cha eng xarob yo'l, sizni bu tubanlikka, sizni bu jarlikka olib boradi. Siz bugun biror nima deb qutularsiz shu ishdan. Agar siz o'z yo'lingizni, yaxshi yo'lingizni topib olib, yaxshi tomonga ketmasangiz, sizni baribir yo'lni so'ngida yaxshilik kutayotgani yo'q. Shuning uchun ham sizni ne umidlar bilan bu yerlarga jo'natgan, balkim ota-onangiz jo'natgandir, balkim o'zlaringiz oilaviy sababdan kelib qolgandirsiz. Ko'pchiligingizni oilangiz bor, balkim ayrim qizlarimizni oilasi yo'qdir, oilalardan ajrashgan bo'lishlari mumkin. Men shularni hammasiga aytardimki, istardimki, halol mehnat qilib pul topib, halol mehnat bilan uyingizga, yurtingizga borib. Nasimjon, endi ukamiz deyman. Nasim uka, sizlar ko'targan bu mavzu juda dolzarb mavzu. Men yaqinda mana YouTube kanalida zamon televideniyasi bo'lsa kerak, shunda ko'rdim shekilli, YouTube'da yaqinda Samarqandda
bir mana shunday xunuk holatni ko'rsatdilar. Fohishabozlik bilan onani o'zi o'z farzandlarini, qizini, o'g'lini ularning orqasidan o'sha o'g'li bilan birga uni xotini, ya'ni kelinini jalb qilib, shuni orqasidan daromad qilgan, shuni orqasidan pul topishgan. Va bunga eng yomon xunuk tomoni ana shu tuman profilaktika inspektori. Ana shu ishlar bilan shug'ullanuvchi tuman profilaktika inspektori hozir ismlari yodimda yo'q. Ana shu inspektorlargacha qo'shilib, ular katta bir to'da hosil qilib, shu ish bilan shug'ullangan. Bu ishning orqasidan topayotgan daromad ularni ko'zlarini ko'r qilgan shekilli. Vaqtincha bo'lgan ana shunday yomonliklarning hammasi ularni hozir ko'pchiligini turmada o'tirishga, qizini, kelinini, oilaviy sharoitlarini hisobga olib, yoshliklarini hisobga olib, birinchi marta mana shunday sud ishiga aralashib qolganligini, oldin sudlanmaganliklarini hisobga olib, kelini va qizlarini sinov muddati bilan 3 yildan uy qamog'i desa ham bo'ladi, shunga jalb qildilar. Va ayolni o'ziga yil berdi, o'g'liga inspektorni 11 yilga kesdi. Bularning hammasi eng yomon holat, men juda ham yomon deb o'ylayman. Ana shularni ko'rib turib, bizni ichki ishlarimizda ishlayotgan ayrim mana shunday xodimlar bu narsalarga o'zlari yetakchilik qilayotganligini ko'rib juda ham nafratlanaman. Ayniqsa ayol kishini, ismi Dilbar edi shekilli ayolni, Tursunovami familiyasi. Shu ayolni o'zini qaysi yurak bilan o'zini farzandini, o'g'lini, kelinini, qizini bir qaysi yurak bilan shu ishga jalb qilganligiga to'g'risini aytsam, aqlimga sig'dira olmayman. Bu narsalarning hammasi bir tubanlikka olib boradi. Bu narsalar insonni mana shunday aql zaiflikka olib boryapti. Men o'ylardimki, bu narsalarni ko'rgan odamlarning hammasi to'g'ri xulosa chiqarib, yaxshilik tomon intilsa juda ham yaxshi bo'lardi. Shu jumladan men nasim sizga va siz qatori ayrim blogerlarimizga aytmoqchimanki, mayli ko'rsating. Ana shunday qizlarimizni sharmandasini chiqarib YouTube'larga qo'yish kerak. Siz avaylab uni yuzini ko'rsatmadingiz. Istaymanki, yuzlarini ham ko'rsatib, balki ismi familiyalari bilan pasportlarini o'zlarini ko'rsatib kerak bo'lsa. Xalqqa balkim ana shuni sharmanda qilsak, balkim bu narsalarimiz ozginagina ozayarmidi. Qizim, men o'ylaymanki, ana shunday narsani ko'rib men shunchalik qo'rqdim. Yoshim pensiya nafaqa yoshiga yetgan ayol bo'lsam-da, halol ishlab turgan bo'lsam-da shunchalik qo'rqib seskandim. Balkim shu yilga kirmoqchi bo'layotgan, shu yilga qadam tashlamoqchi o'tirgan ayrim qizlarimiz mana shu narsalarni ko'rib, bu yilni noto'g'ri ekanligini his qilsa. Men o'ylardimki, faqat qizlarni emas, yigitlarimizni ham ana shunday sharmanda yo'lda yurganlari bo'lsa, yigitlarimizni ham ana shunday botqoqqa botayotganlari bo'lsa, mayliga shu to'g'rida ham yaxshilab ko'rsatuvlar tayyorlashlaringizni, video roliklar tayyorlab YouTube'ga chiqarishlaringizni xohlar edim. Buni ko'rsin, mayli ko'pchilik ko'rsin. Balki mana shunday ko'rsatsakgina ular shu yo'llardan picha qaytar. Istar edimki bu narsa barham topishini, istar edimki hamma yaxshi yo'lga kirishini, bunday ayollarimiz bo'lmasligini, bunday yigitlarimiz oramizda bo'lmasligini juda istar edim, bir ona sifatida, bir ayol sifatida. Ana shunday qizlarimizga aytmoqchi edimki, sizni shunday yomon yo'lda yurganingizni ko'rgan akokalarimiz chiday olmasdan sizni ana shu yo'ldan qaytarishga harakat qilib, ana shu yigitlar shu ishlarga qo'l urdi. Sizlarni shunday yomon yo'llardan qaytarishga harakat qilishmoqchi ular. Sizni qilayotgan ishlaringizni noto'g'ri ekanligini, siz bu yildan faqat og'zaki gap bilan qaytmasligingizni bilgani uchun sizni hali ham avaylab ular sochlaringizni qirqib, yuzlaringizni xalqqa ko'rsatmasdan shunday shu ishlarni bajardilar. Istardimki qizlar bundan to'g'ri xulosa chiqarib, ayollarimiz to'g'ri xulosa chiqarib, ana shu yomon yo'llardan qaytsalar, yomon illatlarni tashlasalar. Men yana shuni aytmoqchi edimki, ayollarimizni shu yilga kirib ketishiga o'zimizdan shu musulmon erkaklar ham, musulmon yigitlar ham sababchi. Ana shu yigitlarimiz shu qizlarga yaxshi nasihat qilib,
Mabodo ular shu ishlarni taklif qilgan taqdirda ham yaxshi nasihat qilib, bu yo'ldan qaytish kerakligini, bu yomon tomonga olib borayotganligini, bu ish bizning millatimizga, illatimizga to'g'ri kelmasligini, musulmon millatiga umuman to'g'ri kelmaydigan ish ekanligini qoralab, yaxshi tomondan tushuntirganida balki qizlarimiz shu yildan qisman bo'lsa ham qaytisharmidi demoqchiman. Ana shu mavzuda gapirar ekanman, erkaklarga shunday degim keladi. Qur'on va sunnatda erkaklarimiz uchun shunday deyilgan. Qachon ayoling o'zini zaif his qilsa, sen unga otaday munosabatda bo'l. Qachonki ayoling yig'lasa, sen unga xuddi ona kabi muomala qil. Qachonki ayoling u xatoga yo'l qo'ysa, xuddi akaday muomala qilish kerak ekan. Qachonki u shikoyat qilsa, xuddi do'stiday qabul qilib yonida bo'lish kerak ekan. Qachonki u qo'rqsa, uni mahkam tutib bag'ringa bos, sevuvchi er bo'l, yonida yor bo'l degan. Mabodo maslahatga muhtoj bo'lib turganini ko'rsang, sen unga xuddi opaday maslahat qilgin. Unga sen shunday deginki, u bilan har doim birga ekanligingni his etsin. Uning yonida ekanligingni, hamisha uni avaylab asrashga shay turganligingni aytsang, ayol balkim shu qadar seni yaxshi ko'rib, sevib, sizga ishonchli yor bo'lar edi. Afsuski, ko'p yigitlarimiz shaytonning izmiga tushib, hozirgi yuqorida aytilgan Qur'on va sunnatdagi ta'limga rioya qilmaydilar. Mabodo ana shunday rioya qilmaydigan ayrim erkaklarimizga shunday demoqchimanki, yelkangizga shayton o'tirib, nega senga shuncha vazifa? Bu vazifani hammasini sen qanday uddalay olasan? Nega itni ham ota ham ona, ham aka uka, ham opa bo'lishing kerak, ham do'st bo'lishing kerak, ham er bo'lishing kerak deb aytguday bo'lsa, siz shunday deb javob bersangiz juda to'g'ri bo'ladi. Shu ayol men uchun ota-onasidan, aka-yu opasidan, yori birodarlaridan kechib emas, kechirasiz. Shularning o'rtasidan chiqib, o'zini unib o'sgan uyini tashlab, meni xonadonimga keldi. Shularda hammasidan o'tib, men bilan bir umr yashab, men bilan hayot kechirmoq uchun meni yonimga keldi. Men demak, unga kerak vaqtida ota, kerak vaqtida ona, lozim bo'lganda aka yo opa, ana shuning lozim bo'lib qolganida maslahatgo'y oshnasi bo'lishim kerak deb aytish kerak ekan. Men yana yigitlarimizga shunday demoqchimanki, siz haqiqiy ota bo'ling. Uyingizni asraydigan ayolingizni avaylang. Ularga hamisha ko'mak bo'ling. Kerak vaqtida suyanadigan tog' bo'ling. Balkim ana shunday qilsangiz, topganingizni uyingizga tashisangiz, yaxshi yor bo'lsangiz, yaxshi ota bo'lsangiz, qobil farzand bo'lsangiz ota-onangizga, balki shu ayollar ham mana shunday yomon yo'llarga kirib ketmas. Yana o'ylaymanki, ko'p narsa mana shunday yetishmovchiliklardan bo'lyapti. Oilalarda yetishmovchiliklar bor. Shu sababli ham balkim ayollarimiz ana shunday yengil-yelpi yo'llarni tanlab ketayotgan bo'lishi mumkin. Qizlarimizga ana shunday demoqchi edimki, bir joyga chiqqan bo'lsangiz ham yoningizda yoringiz bilan shu belgilangan qonun qoidalarimizdan, sunnatlarimizdan chiqmagan holatda u kishini yonida topayotgan bir sumlariga bir sum qo'shib, shu oilani yaxshi tomonini saqlab qolishga, yaxshi tomonga borishiga oilani ko'maklashish kerak.